Xo'p, rizq degan biz pulni tushunamizda, to'g'rimi? Rizq o'zi nima? Rizq, birodarlar, faqat pul emas. Bir mush ko'zga yeyishligingiz ham rizq. Chanqab qolib ketishlik ko'chada rizq. Mashinangiz buzilib, sovuqda qolib ketib soqatishligingiz rizq. Farzand ko'rishingiz rizq, pul topishligingiz rizq. Rizq xullas sizga Alloh taolo onangizni qornida 121 kunga to'lgan kuningiz farishta orqali yozdirib qo'ygan jamiki narsa rizq deyiladi. Mana shu yerda yuqsirab o'tirishingiz ham rizq. Shunday emasmi? Qoqilib tushishligingiz ham rizq. Demak, rizq biz uchun Alloh taolo nimani yozgan bo'lsa shu rizq. Pul ham rizq, birodarlar. Rizq masaganda o'ylamaylik. Xo'p, mana shu rizqni qayerdan istaymiz biz? Pulni gapiraylik biz. Biz rizq degan faqat pulni tushunamizda. Mana kasbikorimga baraka ber deymiz.